bismillahi rohmanir rohim alhamdulillah vasalotu vassalam ala raulillah amba hurmatli jamoat mana hozirgi paytda dehqonlarimiz hosillarni yig'ib olayotgan payti va ularni moliyaviy ibodatga duch kelayotgan payti ya'ni dehqonchilikdan ushur beradigan payti ushur degani arab tilidan tarjima qilinganda o'ndan biri deyiladi islohiy ma'nosi esa musulmonlar ekkan ziroatlaridan ekinlaridan zakot miqdorini chiqarishlik ya'ni ushur chiqarishlik bu ushur berishlik alloh taoloni qur'oni karimdagi anam surasini bir yuz qirq birinchi oyatiga muvofiq ya'ni yig'im terim paytida haqini beringlar degan oyatga muvofiq a payg'ambar alayhissalomni hadislariga muvofiq payg'ambar alayhissalom hadislari hadislar bor osmon suvlarida sug'orilgan daryo suvlarida sug'orilgan buloq suvlarida sug'orilgan yerdan ushur beriladi suv chiqarilib sug'oriladigan yerda esa ushurning yarmi beriladi degan hadisga muvofiq boshqa bir rivoyatda faqir bilan chiqariladigan sigirlar bilan də, e, bir biron bir hayvon bilan chiqarib sug'oriladigan yerga ushurni yarmi buloq suvlarida daryo suvlarida yomg'ir suvlarida sug'oriladigan ekinlar esa o'ndan biri degan shuning uchun mana hozirgi davrimizda dehqonchilikdan bizlar ushur berishimiz kerak ekan mana shu ushurimiz alloh taoloni buyrug'ini bajarishlik hisoblanar ekan bu farz ibodatlardan farz amallardan endi qaysi bir kishi bu ushurni inkor qilsa iymondan chiqadi yo'q narsa borib tushuntirilib aytiladi bu qur'on bilan hadislar bilan sobit bo'lgan degandan keyin ham inkor qilsa dindan chiqadi buni bermagan kishi katta gunohkor bo'ladi bu farz ibodat bo'lganligi uchun dehqonlarimiz mana shuni to'liq berib borishlik kerak har yili endi qancha beriladi qancha e, beriladia deganda mana shu o'ndan biri dedik va xarajat chiqarilmaydi imom azam mazhabi e, bizning mazhabda xarajat chiqarilmaydi ya'ni ekinga tikilgan qancha xarajat bo'ladigan bo'lsa birontasi chiqarilmaydi ya'ni butun ekilgan miqdor ekinni yig'ib olingan ekinni hammasidan o'ndan biri hu beriladi boyagiday qiyinchilik bo'lib paqirlab yoki hayvon orqali sug'oriladigan joylarda esa yigirmadan bir beriladi abu hanifa rahmatulloh alayh u kishi aytgan ekanlarki aqali kam joydan ham ushirib beriladi degan ekan ya'ni kam joyga ekkan bo'lsangiz ham beraverasiz masalan o'n kilo hosil oldingiz demak o'n kilodan bir kilosini kambag'allarga haqqini ajratib berar ekansiz bu kambag'alni haqi ekan hech kim o'zini o'zimniki yani, o'zim özüm yetishtirdim demaymiz ekan shuning uchun kambag'allarni haqini ado qilsak shunda qolgan qismi ya'ni o'ndan birini beradigan bo'lsa to'qqizi o'ndan to'qqizi o'zimizga halol bo'ladi ekan yani, alloh taolo hammalarimizni ekayotgan ekimlarimizdan ushurlarini vaqtida ado etib allohni oldida ham yuzimiz yorug' bo'lib va faqirlarni oldida ham yuzimiz yorug' bo'lishligini alloh nasib qilsin subhan